Assalomu alaykum, Rossiya fasad klinker ishqibozlari. Mana fasadniy plitkalarimiz, xudo xohlasa, Namangan viloyati Chortoq tumaniga chiqib ketyapti. Mana мрамор ko'rinishdagi toshlarimiz. Mana шов i мокрый цвет da bo'ladi. Mana 250 kvadrat zakaz qilishga, mana ikkita yuzda chiqib ketyapti. Yonma-yon qo'yib yuklanyapti, xudo xohlasa. Bu fasadniy plitkalarimizni har xil turdagi, har xil ranglari bor bizda. O'zbekiston bo'yicha kelishgan narxlarda доставка qilib beraveramiz. Bu biznesga qiziqqan aka ukalarga qoliplarni ham ishlab chiqaramiz. Bizni manzil Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Kelib yotib o'rganib ketishlari mumkin. Bizni pastda YouTube, Instagram, Telegram kanallarda kuzatib borishlari mumkin. Bitgan uylar ko'p, ko'rib chiqsalaring bo'laveradi. Mana har xil turlari bor. Zakazlar qabul qilamiz, aloqa chuqurasizlar.